Bolgarkaga mashinani apurni disk qo'yilganini ko'rganmisizlar? Hali bunaqasini ko'rmagan edim. Ko'rishingiz mumkin mana. Apurni disk qo'yilgan, tormozni sistema nimaga? Bunda mana ko'rishingiz mumkin anti kickback funksiya joylashtirilganligi uchun disk nomoda siqadigan bo'lsa, o'sha apurni disk orqali sraz joyida to'xtaydi. Ya'ni bolgarkada disk sinishi bo'lmaydi, kuzatilmaydi. Ko'rishimiz mumkin 230 tali bolgarka, ya'ni katta disk bilan ishlaydigan bolgarkaga bu juda ham kerakli funksiya hisoblanadi. Keyingisi minutiga 6600 marotaba aylana beradi. Bu akkumulyator uchun maksimalni degani. Xo'p, fixtek funksiya, hech qanaqa kluch, atvorkasiz bemalol diski qotirib joylashtira olasiz. Xullas funksiyalarni ko'rishingiz mumkin, 5-cho'tishli motor, chipini ham ko'rishingiz mumkin, kompyuter bo'yatibdi. Bitta sizlar bilan ochamiz. Buni videoga qaranglar. Katta keysda joylashtirilgan. Narxini aytaman, qo'rqib ketmaysizlar, lekin nu puliga stoyit apparat. 9 million 25 ming so'm. Milwaukee amerikanskiy. Bu yerda bolgarkani sizlar bilan ko'ramiz. Buni o'zi Yevropalarda, Rossiyalarda juda ham yaxshi bilishadi. Buni nimaga qodirligini. Endi sizlar bilan bitta ochamiz. Oppa. Mana sizlarga mahluq turibdi-da. Voy, boshqa narsa ekanmi? Tiyib ko'ramiz. 9 million 25 ming so'm. U tushib ketsa nima bo'ladi? Voy. Buni qaranglar, diskini kattaligini. Xo'p, diskini dimman. Ko'rdi xona. Avtomatik o'xshaydi, keyin mamursiga qaranglar. Yosh bolalar o'ynamaslik uchun mana shuni bosasizlar-da. Aylanishini ketib yubordi. Mamba mana ko'rishingiz mumkin, qo'lingizga hech qanaqa nagruzka tushmaydi misol uchun. Joyida to'xtab berar ekan. O'tkanchi etish esimdan chiqibdi, mana buni kattaligiga e'tibor berasizlar. 12 amperlik, bu realni, bu prosta tag yozuv emas, 128 amper deb yozib qo'yishadi-yu Xitoyda. Unaqa emas. Bu original 12 amper, 18 voltlik katta haqiqiy akkumulyator. Akkumulyator bo'yicha Milwaukee yetadigan yo'l desam, adashmagan bo'laman. Bu zaryad ustroysasi professional, bistra zaryadga hisoblanadi. Bunga 12 volt ham, 18 volt ham bemalol qabul qila oladi mana. 18 volt esa bu yoqqa, 12 volt bu yoqqa. Universal zaryad ustroysasi. Ha, bu o'rnatilar ekan, buni o'rniga qo'yilar ekan. Chang o'tkazmasligini 2 marta qisqartirib berar ekan. Xullas, zapasnoy bu nimaga shunaqa, bilasizlarmi? Mana mana shu funksiya, mana mana shu oddiy narsa motorni ancha umrini uzoqqa boradi. Sababi chang kirmaydi ichiga. Mana mana shuni olib tashlaysizlar. Oldinglar, o'ziniki mana mana bu turibdi. Mana. Buniki 2 marta mana ha bu o'ta chang joylarga mo'ljallashtirilgan ekan. Mana. Mana. Mana mana bu joylarga e'tibor beringlar. Voy, buni bossam shartamas ekan, qaranglar. Men o'zim birinchi marta ko'raman mana. Voy, buni qaranglar mana. Bemalol mana 360 gradus fixtek funksiya ko'rishingiz mumkin, juda ham qulay ekan. Shuni ochdinglar mana. Shuni oldinglar. Ha, bu tarafini yana qotib qo'ydik. Disk qo'yasizlar. Hoppa. Bo'ldi. Fikringlarni kommentda qoldiringlar, yoqdimi yo'qmi? Pulga arziydimi yo'qmi?